Xazarisdan man Yangiariqqa keldim. Mana qaranglar. Oltin medal bu. Va o'zingizni tanishtirsangiz, bu Xazaris xalqi sizni donisin axir. Assalomu alaykum, O'zbekiston Respublikasi Xazaris tumani, Xorazm viloyati xalqi. Mana biz sizlar uchun xizmatdamiz. Yana bir shahid chiqardik. Bu shahidimiz ustamizning aqtiqi. Yana xalq xizmati, Ina. xalq ustasini uyindamiz hozir. Siz bu o'zi nechanchi avlod bu tandir ishlab chiqarish avlodi, bu kulolchilik nasi? Bu avlod, bu kishi hozir bu shu ustani farzandlari, 7 avlod. 7 avloddan beri shu kasbda yuribdilar. Shu kasbda yotirlar. Yaxshi. Yozni kuni tandir ishlaganlar, qishni kuni tovoq ishlaganlar. Go'k tovoq deb aytiladi, Xorazmda go'k tovoq deb aytiladi. Go'k tovoqni negizida, ildizida turib shu yerda chiqib turgan edi. Bu eski joy edi, yiqildi. Mana bunda xumuzning o'rni bor. Shu turgan yerimiz qadimki soyuz vaqtida bana saqlanib yotirgan kulolchilikni saqlab yotirgan xo'jalikda turibmiz. Otajon kulol, Sulton kulol. Yana Sulton ustamiz xalq ustasi. 1999-yilda xalq ustasi bo'lgan. Soyuz vaqtida. Prezidentimiz bilan ham ko'rishganlar. So'ng shahidlarimiz prezident bilan ko'rishib, prezident bilan ko'rishib, Spark mashinasi o'tib olindi. Respublikada birinchi o'rinni olib, Spark mashinasi o'tib olindi. Gentra mashinasi o'tib oldi. Ular hozir markazimiz bor, Yangiariq kulolchilik markazi degan. U markazda bular. Bular markazga sig'magan ustalar bular. Bizlarning qishlog'imizda har bir xo'jalikdan, 3 xo'jalikdan bir xo'jalik kulol. 3 xo'jalikdan Mahallani bir odi nima bu beri? Mahallani odi bu yer Kattabog' mahallasi. Kattabog'. Bir respublikada birinchi marta markaz ochilgan qishloq bizniki. Chunki bu eramizdan oldingi mechada qalamiz bor bizning. Shu qalani Avesta kitobi yozilgan yer bor. Avesta kitobidan yozilgan shu bizlarning shu yerda kulolchilik borligi. Yaxshi. Eski qala deb ataladi bu yer. Ko'na qala deyiladi. Avvalgi nomi. Ko'na qala. Hozir bu Kattabog' bo'lib o'zgardi. Yaxshi. Hozir qishloq Kattabog', mahallamiz ham Kattabog'. Hozir ham Xudoga shukr, prezidentning e'tiborini deyib, yana markazimiz katta markaz qildik. Bütün kulollarni yig'nab bir joyda markaz qilindi. Hozir 11 usta ishlab turibdi. Har qasida 5 dan 6 dan shahidlar bor. Bu ham meni shahidim. Endi usta bo'lib chiqdi. Yana shu yerlari xalqqa yangi Tandirlar. tandirlar bular, yangicha tandir. Bularni yangicha tandirlar o'tdi bular hozir. Mani auditoriyam hammasi optimchi, butun Xorazm kuzatadi-da, optim seni arzon senada deydi. Bularni siz uynadan yetib berasizmi? Xorazm, Qoraqalpog'istondan olib borib, o'zlaringiz o'rnashtirib, joylashtirib berib kelib berasizmi shuni arzon bahoda? Buni bahosi ichida, dastlabkisi o'zida. Hisob. Puli o'zine qoladi. Asa shuning uchun like bosib, komment yozmasangizlar bo'lmaydi, lekin inasizlar. Optim joyi. Buni qo'shimcha mahsulotlar ham bor buni. Ha, nima qo'shib berasiz bu? Men bu ish tandir olsam, shu narsalar qo'shib berasizmi? Shu narsalar hammasi qo'shiladi yana. Yaxshi. Bunisini rapida deb aytiladi bu. Bu rapidasi bilan birga beriladi. Ha, bu Kilodan bor. sho'rva qaynatadigan u. Bu yerda Ha, bular kosalar ham bor somsa ekan. pishiradigan ichida. Ha, Bular ham bonus ama. Setkasi bor, somsani oladigan narsasi. Bunda kapkiri bor yana. Bunda kapkiri bor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 vaji qo'shib beriladi. 6, 7 vaji qo'shiladi. Endi bunda tovuq pishiriladi, go'sht pishiriladi. Hammasi shuning ichindami hozir men agar tandirga pul to'lasam? Shu dastlabki shuning ichida. Yaxshi. Yana tovoq ham bor, osh bo'lsin. Ha, bu ham plyusa qo'shib beriladi. Ha, hammasi dastlabki ichida. Inan sizga. Shuncha vaji qo'shib berib turibdilar, ham uyingizdan olib borib berib turibdilar. Qoraqalpog'iston, Xorazm bo'yicha uydan olib borib beraman deb turibdilar. 1 yil garantiyasi ham bor ekan. Buni ichi pishgan ekan. Ag'ayinda buni baholari bilan donishtirib berasiz endi. Bu 65'lik razmerimiz. Buna 5-6 çörek nan sığadı. 1 milyon 400 ming so'm. 60'lik razmerimiz var. 1 milyon 300 ming so'm. Xo'p. Bu 80'lik razmerimiz. Buna 14-13 çörek nan sığadı. Bahası 2 milyon. Dastlabki bonus hammasi ichida amal qiladi. Endi bular ichida hammasida bor. Hamma tandıra bor. Bo'ldi. Ishimiz aka tandırlarımızda bor. Bu 70'lik razmerimiz. 1 milyon 900 ming so'm. Buna içine 10, 11, 12 etrafında nan sığadı. 12 çörek etrafında. Endi bo'lsa nima bir şey boshqacha ekan-ku bu. Nima bu? Bu Selim aka 75'lik razmerimiz. 2,5 milyon aytamiz. Qattiq baha yo'q hech bir tandırımızdan. Gelişemiz qattiq baha yo'q. Garantiyasi ichida. Garantiyasi 1 yil. Hamma tandırımızda 1 yil beramiz. Nonni arkasından kesak versa 1 yil içinde başka tandır olib borib beramiz. Asa qo'lingizni tashlang ag'a. Men o'z obunachilarimdan 5sina, 10sina danman. Bundan ham arzon kelishib berasiz. Hammaga kim telefon ursa qattiq qolgan baha yo'q. Bo'ldi. Hurmatli yurtdoshlar, eshitamiz. Qattiq qolgan baha yo'q. Sizni nomingizdan telefon ursalar, обязательно kelishtirib beramiz. Bo'ldi ag'a. Qattiq Ana qolgan baha yo'q va'dalarini ichida. oldim. Hazaras bozor oldindan keldim desangizlar, bundan ham tushib beradi ag'amiz. Ag'a, bu necha marta qo'ysiz buni? Tushuntirib Bu stiklo otamiz yangi issiqlik bona chiqmasligi uchun bu zamonaviy tandırlara tashlasha tayyorlab qo'yibmiz buni. Hava. Ertaga chtobi issi bona chiqmasligi uchun bu. Ava, shunga o'ralgan. Buni necha rangi qip-qizil nima bu pishganmi bu? Bu xumuzda pishgan, bu 1000 gradusda pishgan. Hava. Bu 80'lik razmerimiz. Buni o'zini ham olib borib ustab ketib beramiz. Buni Hurmatli senasi yurtdoshlar. necha bo'ladimi? Buni senasini 900 ming so'mdan olib borib o'rnatib ham beramiz. 900 ming so'm. Ava, Yaxshi. 80'lik razmerimiz. Hava. 75'lik razmerimiz. 800 ming so'mdan olib borib ustab ketib beramiz. Ina ishlanish jarayoni bu. Tandiri kelsang ko'rsatsam buni. Shu ustalar ishlatib ishlaydi ekan. Buni dedilar, xumuzda pishirib kelaman deb aytdilar ichini. Ko'rsangiz bo'ladi yana. Sifatini o'zingiz baho beraverasiz. Quyidagi raqamlarga telefon turib, ustani o'zi bilan bemalol bog'lansangiz bo'ladi.